Uzatma. Rustamov, ramziy yakun. Katta g'alaba. Boya qosh qoqib qo'ydi. Voy, Rustamjonov, Rustamjonov. O'zbekcha futbol. Mana sizga qanaqa bo'ladi bu? Biz tomonga bir qarab qo'y. Mana shunday. O'zbekiston g'alaba! Do'stlar! Chempionlik! Tabriklang! Tabriklang! Yoningizda kim bo'lsa tabriklang! Qahramonlik bilan va misli ko'rilmagan qahramonlik bilan O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi g'alabaga erishyapti. Voy do'stlar, qanday tarix yozildi. Bu futbolchilar boshqacha futbolchilar. Osiyoda mana shunday g'alaba qozonishdi. 9 futbolchi bo'lib bitta taym o'tkazishdi. 2 ta gol urishdi do'stlar. Bunaqasi umuman, masalan, necha yoshli futbol muxlisi, sizga savol. Ko'rganmisiz shunaqasini? Ko'rgan bo'lsangiz yozing.